Ertaga 15-dekabr O'zbekistonning barcha viloyatlarida qanday ob-havo bo'lishi haqidagi ma'lumotlar e'tiboringiz markazida. Va'da berganimizdek, bir kun oldindan sizni ob-havo ma'lumotlari bilan tanishtiryapmiz. Har doimgidek siz ham bizni videorolikimiz ostida bor yo'g'i bir dona like tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlashda davom eting. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. 15-dekabr kuni O'zbekistonda qanday ob-havo kuzatiladi? Gidrometeorologiya xizmati markazi ertaga 15-dekabr kuni O'zbekistonda qanday ob-havo kuzatilishi haqida ma'lumot berdi. Unga ko'ra, Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kechasi va ertalab tuman tushishi mumkin. Kunduzi 1-3 darajada iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Shamol sharqdan 7-12 metr sekundigacha esadi. Kunduzi -2 daraja sovuq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 5 daraja iliq bo'ladi. Toshkent va Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 5 daraja iliq bo'ladi. Samarqand va Jizzax viloyatlarida havo o'zgarib turadi, kechasi va kunning 1-chi yarmida ba'zi joylarda biroz yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'lishi mumkin. Kunduzi 5 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, kechasi va kunning 1-chi yarmida ba'zi joylarda biroz yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'lishi mumkin. Kunduzi 5 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Kunduzi 5 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, ba'zi joylarda yog'ingarchilik bo'ladi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. Kunduzi -5 daraja sovuq bo'ladi, deyiladi xabarda.